Men tishman. Mayda ko'rinsam ham yukni ko'taraman. Sabr qilaman, bosimga chidayman. Lekin biling, haqiqatni chaynab bo'lmaydi. Men labman. Maktabda har bir so'z o'lchanadi. Nimani aytish mumkin, nimani yo'g'in bilaman. Ba'zida sukut ham javob bo'ladi. Ha, tan olaman. Ba'zida meni yomon yo'llarga olib borishadi. Men kerakmas joylarga boraman, kerakmas ishlarning ichida qolaman. Lekin ayb faqat menda emas. Men quloqman. Ko'chalarda yuraman, odamlarni tinglayman. Kim nima dedimi eshitaman, lekin hammasini ichimga olmayman. Ana, yana bir narsani sezdim. Men tilman. Oshxonada turib hamma narsani tatib ko'raman. Lekin gap kelganda, hammasini aytavermayman. Men bilan hamma narsani hidlayverma. Men boylikni emas, men sifatni tanlayman. Men sen uchun faqat yaxshi narsalarni his qilish uchun kerakman. Men sochman. Dush ostida bahona qolmaydi. Suv hammasini yuvib tashlaydi. Men ko'zman. Joy muhim emas. Qayerda bo'lsam ham yech ko'raman. Men lab balzamiman. Meni lablaringga ozgina surt, kun davomida takrorla. Agar ishlatmasang, lablaring quriydi va yoriladi. Meni yumshoq cho'tka bilan sekin va aylantirib tozalang. Qattiq ishqalamasangiz, men sog'lom qolaman. Men мочалка man. Meni sovun bilan yumshoq qilib ishlat. Qattiq ishqalama noshi, teringni asra. Men dezodorantman. Meni faqat toza va quruq teriga surt. Ko'p surmang, oz miqdori yetarli. Men tish ipiman. Meni sekin tortib, tishlar orasini ohista tozalang. Qattiq tortmang-chi, milklaringizni asrang. Men tish pastasiman. Meni ozgina siqib, yumshoq cho'tka bilan ishlat. Qattiq bosmama, uyay, tishingni asra. Men hojatxona cho'tkasiman. Meni suvga botirib, sekin va aylantirib ishlat. Qattiq bosmang, tozalikka shoshilma. Men suyuq sovunman. Meni oz miqdorda olib, qo'lingni yaxshilab ishqala. Ko'p ishlatma, ni tozalikka yetadi. Men unitazman. Hojatxonada uzoq telefon bilan o'tirish sog'liq uchun zarar. Tezroq turing va tanangizni asrang. Men tualet qog'oziman. Meni qattiq va ko'p ishqalab ishlatsangiz, teringiz zarar ko'radi. Men sovunman. Agar meni suv ichida qoldirsangiz, erib ketaman. Qattiqligim yo'qoladi, tez tugayman. Meni vaqti-vaqti bilan tozalab turing. Aks holda suvim kamayar, bosimim yo'qoladi. Agar meni divan ustida zaryadga qo'ysangiz, qizib ketaman. Bu xavfli bo'lishi mumkin. Men tez ishlayman. Sog'lom ichimliklar tayyorlayman. Oshxonangizni qulay qilaman. Men kiyimlaringizni chiroyli qilaman. Tartib va ozodalik olib kelaman. Sizni yanada ishonchli ko'rsataman. Men uyingizni toza tutaman. Chang va kirni yo'qotaman. Hayotingizni yengillashtiraman. Men yorug'lik beraman. Uyga hayot va qulaylik olib kiraman. Qorong'ulikni yo'qotaman. Men tezman. Ishingizni osonlashtiraman. Vaqtingizni va kuchingizni tejayman. Mening foydali taraflarim juda ko'p. Lekin meni uzoqroqda tomosha qiling. Aks holda ko'zlaringiz og'rib qoladi. Men ovqatni uzoq saqlayman. Pulni tejayman. Hayotingizni oson qilaman. Men foydali bo'lishim mumkin, lekin dushda xavfliman. Noto'g'ri ishlatsangiz, zarar yetkazaman. Men qulayman, lekin kamchiliklarim bor. Noto'g'ri idish qo'ysangiz xavf tug'iladi. Meni haddan ortiq ishlatsangiz ovqat ham zarar ko'radi. Men pashshaman. Ovqat ustiga qo'naman, mikroblar olib yuraman. Sog'liq uchun xavf tug'diraman. Men qirqoyoqliman. Nam va qorong'i joylarni yoqtiraman. Uyda ko'payib ketsam, odamni cho'qchitaman va xavf tug'diraman. Men chivinman. Qon sug'uraman, tinchingni buzaman. Ba'zan kasallik ham tarqataman. Men tarakanman. Iflos joylarda yuraman, kasallik tarqataman. Uyda ko'payib ketsam, sog'liq uchun xavfliman. Biz chumolilarmiz. Ovqatlarni iflos qilamiz. Mikroblarni tashimiz. Ko'payib ketsak, uyga zarar yetkazamiz. Men sichqonman. Ovqatni kemiraman, simlarni buzaman. Uyga kasallik va zarar olib kiraman. Men o'sroq qo'ng'izman. Agar menga tegsangiz, yoqimsiz hid chiqaraman. Bu hid sizning mazangizni qochiradi.